Assalomu alaykum, Edotidim foydalanuvchilari. Hozirgi va bundan keyingi darslarda devonxona sozlamalari haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, uning uchun devonxona xodimi devonxona bo'limiga kirib sozlamalarni qilishlari lozim bo'ladi. Xo'p, mana devonxona bo'limi o'tiladi, devonxona bo'limi ochildi va sozlamalarga kiramiz. Sozlamalarga kirganimizda hujjat turi birinchi yarata oladigan kerakli bo'lgan hujjat turlarini qo'shib olamiz. Sizda asosan ishlanadigan hujjat turlari bo'ladi bu yerda. Faksogramma, xat, kiruvchi hujjatlar, bayon, qaror, buyruq farqi yo'q. Murojaat hammasini qo'shib chiqamiz va turini ham belgilab ketamiz. Xat lotinchada nomini yozamiz. Xat va ruschada nom qo'yamiz. Va turi bu kiruvchi hujjatlar uchun bo'ladi va chiquvchi hujjatlar uchun bo'ladi. Ikkalasini belgilasak, shu hujjat turimiz chiqib keladi har safar. Saqlash, tasdiqlash. Saqlandi. Xo'p. Murojaatga xuddi shunaqa yoziladi. Murojaat hujjatlari uchun deysiz va turini murojaat hujjatlari uchun deb belgilab ketasiz. Keyingi etapimiz yetkazish usullari. Buni hammasini qo'shib chiqdik. Keyingisi yetkazish usullari. Xo'p, sizga qanaqa yetib keladi hujjat? Devonxona orqali keldi, elektron pochta orqali keldi, ijroiya tizimi orqali keldi, e-xat orqali keldi, to'g'ridan to'g'ri qo'lda keldi. O'shalarni hammasini kiritib chiqamiz. Prosta bu yerda o'sha qanaqa kelganini o'zbekcha, lotincha, ruscha nomlarini yozib chiqamiz. Keyingisi jurnallar. Har bitta tashkilotning o'z jurnali tutishadi. Shu jurnallarni yuritishimiz kerak. Qo'lda ham shunaqa yuritiladi, bunda ham. Xo'p. Jurnal qo'shish uchun bu ham qiyin emas. Jurnalimizni kiruvchi hujjatlar uchun masalan ochaylik. Kiruvchi hujjatlar degan jurnalimiz bor. Hamma nomiga bitta qo'yganman, vaqtdan yutish uchun. Xo'p. Prefix degani bu jurnalingizda raqami bo'ladi, o'zining shaxsiy raqami. Masalan, vazirlardan keladigan hujjatingiz 01 bo'lishi mumkin, 03 bo'lishi mumkin. Endi buni o'zingizning nomenklaturangizdan kelib chiqib yozib chiqasiz. Biz olaylik 01 deylik, kiruvchi hujjatga nomer beriladi. Turi kiruvchi hujjat bo'lgani uchun kiruvchi hujjatlar uchun deb olamiz. Kartotekamiz bu o'zimizning hujjatimiz bo'lgani uchun 4-kartotekaga qo'shamiz. Kartotekalar haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, qisqacha ma'lumot. Birinchisi, bu prezident hujjatlari uchun, jurnallar uchun birinchi kartoteka. Ikkinchisi, prezident administratsiyasidan tuzilgan jurnallar uchun ikkinchi kartoteka. Uchinchisi, bu vazirlar mahkamasi jurnallari uchun uchinchi kartoteka va to'rtinchisi bu o'zingizning jurnallaringiz ichki hujjatlar uchun 4-kartoteka. Bu o'zingizga havola, belgilasangiz, belgilamasangiz bo'ladi. Xo'p, bo'lim. Bu yerga nega kerak bo'lim desangiz, masalan, qaysidir bo'limni belgilab ketsangiz, faqat o'sha bo'limga shu jurnal ko'rinadi. Masalan, aytaylik, bizlarda bor kadrlar bo'limi. U hammaga ko'rinib turishi ham lozim kerak emas. O'zlari shug'ullanadi kadrlar. Kadrlar bo'limi deb ochilgan bo'lsa, ularni belgilab ketasiz. Shu jurnal faqat kadrlar bo'limidagi xodimlarga ko'rinadi, boshqa hech kimga ko'rinmaydi. Bugungi darsimizda yetarlicha ma'lumot berdik deb o'ylayman. Bizlarni kanalimizga, Telegram kanallarimizga obuna bo'lishni unutmang.